بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله تعالى برشلرمزگا عيد رمضان كننا مبارك ايلسن. مبارك رمضان آيني اتكذب بغن جامع مسجد حيد نمازنا اقشلق اچون جم بولدك. الله تعالى مبارك آيه و اونو يكن لب عيد رمضان كنية ساغ سلامتلي ده يتكذگنلق اچون اوزيگ چكسز حمد و سنالرمز بولسن. Bu günün yaxşiliklərini, fəyizlərini Allah-u Teala həməmizə özü nəsib, müyəssər, müvaffaq eyləsin. Allah-u Teala kəlamıda mərhəmət qılgən. Bismillahirrahmanirrahim. Və iz qalə İbrahim, Rabbi cəal həzəl bələdə əminə. Və cünubni və bəniyyə ən nə'budəl əsnəm. Eslang, İbrahim dedi, ey Rabbim, bu yurtni aman qil. Meni va zurriyotimni sanamlarga ibodat qilishlikdan uzoq qil. İbrahim alayhissalomning duosini Alloh taolo ana shunday kalomida zikr qilgan. İbrahim alayhissalomning duolariga, Allohdan so'ragan narsalarga bir e'tibor qiling. Allah Teala ümmeti Muhammediyye'ye İbrahim'in degenlerini, onun soragenlerini isteyin dedi. Onun soragenini mi? Onun soragenini, ey Rabbim menge bu yurtunu aman kıl, deyip soradılar. Arkasından meni ve zürriyatımını fakat o zinge ibadet kıladigen, tavhidde hayat keçiredigen, lerden kıl. Meni va zurriyotimni but sanamlarga ibodat qilishlikdan o'zing uzoq qil, deb so'radilar. Alloh taolo Qur'oni Karimda "Va ma xalaqtul jinna val insa illa liya'budun." Men jinlarni va insonlarni faqat o'zimga ibodat qilishliklari uchun yaratganman, dedi. Insoniyat dunyoga kelishlikdan maqsad shu. Alloh taologa ibodat qilsinlar, unga qulchilik qilsinlar. Asosiy maqsad shu. Ana shu asosiy maqsaddan oldin Ibrohim alayhissalom yurtga omonlik so'rayaptilar. Bu holatni bir tasavvur qiling. Yurtga omonlik so'rash, yurtga tinchlik so'rash qay darajada muhim ish ekanligini bayon qilyaptilar. Dunyoga kelishlikdan maqsad ibodat bo'lsa-yu, uni so'rashlikdan oldin yurtga omonlik so'rayaptilar. Chunki yurt omon bo'lsa ibodat joyida bo'ladi. Buni hamma biladi. Tabiati salim, tabiati sog'lom har bir inson uni yaxshi anglaydi. Halovat bo'lsa, omonlik bo'lsa, tinchlik bo'lsa, ibodatlar joyida bo'ladi. So'zimizni ta'kidlash uchun, hujjat uchun mana shu oyda oyini qanday o'tkazganligimizni aytib o'tsak kifoya qiladi. Ramazon oyida biz tinch, omon Ramazon oyidagi ibodatlarni to'la to'kis ado etishlik baxtiga musharraf bo'ldik. Alloh taolo yurtni tinch qildi. Omon qildi. Ana shu tinchlik va omonlikdan Ramazon oyini o'tkazdik. Ramazon oyi ham tinchlikka yarashadi. Notinch o'lkalarda uning halovatini ko'ra olmaydi. Ramazonning halovatini ko'ra olmaydi. Allohga cheksiz hamd va sanolarimiz bo'lsin. Ana shu narsani biz ko'rdik. Ramazonning ro'zasini tutish kerak edi, qo'ldan kelgancha tutdik. Alloh qabul aylasin.
Ramazonning qiyomul layl kechalarida ibodatda qoim bo'lishligimiz kerak edi. Qo'limizdan kelgancha qoim bo'ldik. Alloh qabul etsin. Ramazon oyida payg'ambarimiz qilgan ishlari har Ramazonda Jabroil alayhissalomga Qur'oni Karimni boshidan oxirigacha o'qib eshittirar edilar. Ana shu zotning qilgan ishlarini qilib xatmi Qur'on qildik. O'zi dargohida qabul aylasin. Qarang, Ramazon oyidagi qilinadigan ezgu amallar, solih amallar, toat ibodatlar hammasi joyida bo'ldi. Unga erishishligimizga asosiy sabab ana shu tinchlik, omonlik. Shuning uchun Alloh taolodan mana shu daqiqalarda, shu fursatda duolar qabul bo'ladigan holatda turibmiz, Alloh taolodan so'raymiz, bu yurtning tinchligini, omonligini bardavom aylasin. Dunyoda bu tinchlik, omonlikka bugungi kunimizda ham zor yurtlar bor. Alloh taolo ularning yurtiga ham tinchlik, omonligini o'zi nasib etsin. Islom dini tinchlik dini. Uni boshqacha tushunadigan odam islomni tushunmaydi. Tinchlik degan so'z amin deb keladi arab tilida. Qur'oni Karimda 19 joyda zikr qilingan. Silim degan so'z bor. Uning ham bir ma'nosi tinchlik degan. Qur'oni Karimda 133 joyda kelgan. Ana buni tasavvur qilavering. Islom dini tinchlikka qanday qaraydi? Islom degan so'z o'sha silimdan olingan. Tinchlik degan ma'nodagi silimdan olingan. Qur'onda 133 joyda kelgan. Shuning uchun mu'min musulmonlar ana shu narsani bugun yaxshi anglashlari kerak. Va atrofga ana shu narsani anglatishlik uchun harakat qilishlari kerak. Musulmon odam buzg'unchi bo'lmaydi. Musulmon odam tuzuvchi bo'ladi. U islohotchi bo'ladi. Mufsid bo'lmaydi. Payg'ambarimiz alayhissalom al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi va yadihi. Musulmon odam boshqa musulmonlar uning tilidan va qo'lidan salomat bo'lgan odam dedilar. Bu mening so'zim emas. Payg'ambarimiz alayhissalomning muborak so'zlari. Musulmon odam tili bilan birovga azob bermaydi. Musulmon odam qo'li bilan birovga azob bermaydi. Ana shunda u musulmon bo'ladi. Al-mu'minu man aminahu an-nas ala dima'ihim va amvalihim. Mu'min kim? Rasululloh dedilar. Mu'min odam odamlar o'sha odamdan qonlarida va mollarida omonda bo'lgan odam dedilar. Mu'min odamdan odamlar omonda bo'ladi. Xotirjamlikda bo'ladi. Nega? Bu qonimizga tajovuz qilmaydi. Bu moli dunyomizga tajovuz qilmaydi deb omonda bo'ladi. Ana shu odam mu'min odam. Men mu'minman desa bo'ldi. Atrofdagilar men omondaman deyish kerak. Bu odam menga yomonlik qilmaydi. Bu odam qon to'kmaydi. Bu odam molimga tajovuz qilmaydi. Deb tushunish kerak, mu'min odam shunaqa bo'ladi. Qaniydi bugun men ham shu musulmonman, mu'minman deb ko'kragiga urayotgan insonlar ana shu birgina haqiqatni anglaganlarida edi. Olam guliston bo'lgan bo'lar edi. Bugun ana shu narsani, haqiqatni anglab qo'yishimiz kerak. عن عباس بن عبد المطلب رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله علمني شيئا أسأله الله تعالى قال سل الله العافية Payg'ambarimizning amakilari Abbas bin عبد المطلب aytadilar Men aytdim ey Allohning rasuli menga o'rgating Shunday narsani o'rgating, o'sha narsani men Allohdan so'rayman.
Men Allohdan so'raydigan narsani menga o'rgating dedilar. Nimani so'raydi? Payg'ambarimiz alayhissalom dedilar: "Sallallohu alayhi afiya." Alloh taoladan ofiyat so'rang dedilar. Allohdan ofiyat so'rang dedilar. Ofiyat aynan o'sha biz yuqorida aytgan tinchlik, omonlik, xotirjamlik, shariatda istiqomat va hokazo. Ofiyatning bir ma'nosi omonlik degan. Qarang, nimani so'rayin, menga o'rgating desalar, omonlik so'ray dedilar. Boshqa narsani aytganlari yo'q. Molu dunyo so'rang, uy joy so'rang, bola chaqa so'rang demasdan omonlik so'rang dedilar. Chunki u narsa asosiy narsa. فمكثت اياما ثم جئت فقلت يا رسول الله علمني شيئا اساله الله تعالى قال لي يا عباس يا عم رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله العافيه في الدنيا والاخره اماكلر عباس رضي الله عنه ايتدلر bir necha kun turdim payg'ambarimiz alayhisalomdan boyagi nimani so'rayin deb so'raganimdan keyin javobini olganimdan keyin bir necha kundan keyin yana oldilariga kelib dedim: "Ey Allohning rasuli, men nimani so'rayin Allohdan o'rgating." Yana o'sha avvalgidek murojaat qildilar. Payg'ambarimiz alayhissalom menga dedilar: "Ey Abbos, ey Rasulullohning amakilari, Alloh taoladan bu dunyo va oxirat uchun omonlik so'rang" dedilar. Qarang, yana o'rgatgan narsalari shu bo'ldi. Siz bunga beparvo bo'lmang. Bu duoni payg'ambarimiz o'rgatdilar. Yana ayting, nimani so'rayin deganlar, yana o'shani so'rang dedilar. Yana shuni so'rayvering dedilar. Bu xalq bugungi kunda har qo'lini duoga ko'targanda Allohim yurtni tinch qil deb orqasidan murodini so'rayversin. Qancha duo qilib, qancha so'rasa kam. Uni so'rashlikka erinmang. U ana shunday ne'mat. Chunki bu ne'mat barcha ne'matlarning muqaddimasi. Barcha ne'matlar ana shu ne'matning orqasidan keladi. Tinchlik bor, Ramazonni Ramazondek o'tkizdik. Tinchlik bor, ham moddiy hayotda, ham ma'naviy hayotda yuksalish bor. O'sish bor. Taraqqiyot bor. U bo'lmasa hammasi to'xtaydi. An Anas radhiyallohu anhu qol: "Qadima an-nabiy sallallohu alayhi va sallam al-Madina. ولهم يومان يلعبون فيهما فقال ما هذان اليومان قالوا كنا نلعب فيهما في الجاهلية فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أبدلكم الله بهما خيرا منهما يوم الأضحى ويوم الفطر رواه أبو داود أنس بن مالك رضي الله عنه ديدلر پیغمبر صلى الله عليه وسلم مدينه كيدلر Madinaliklarni xursandchilik qiladigan ikki kunlari bor edi. Ana shu narsa bo'ldi. Payg'ambarimiz so'radilar: "Bu siz xursandchilik qilgan bu ikki kun qanaqa kun?" Madinaliklar aytdilar: "Biz jahiliyatda ham mana shu ikki kunda xursandchilik qilardik. Shu ikki kunda bayram qilardik." Payg'ambarimiz alayhissalom dedilar: "Alloh taolo sizlarga bundan ham yaxshirog'ini uning o'rniga berdi. U azoha kuni bilan fitr kunidir" dedilar. O'rniga boshqa ikki kuni berdi. Bittasi Qurbon hayiti, bittasi Ramazon hayiti dedilar. Ramazon hayiti, Id Ramazon, Id fitr dedi. Yilda ikki marta keladigan mo'min musulmonlarning hayit bayramlaridan biri hisoblanadi. Bu hayitning, bu bayramning mohiyati ikkita katta ibodatdan so'ng kelgan.
Eid-i Qurban, Qurban hayiti, haj ibadeti ado etilgandan keyin nishonlanadigan kun. Alloh taolo bu ibodatni ado qilishlikka musharraf qildi. O'ziga shukrlarimiz bo'lsin deb xalq shukrona qiladigan kun. Eid Ramazonchi, Eid Fitr, Eid Ramazon kuni ham ulug' ibodat, roza ibodatini ado etib tugatganlardan so'ng shukrona qiladigan kun. Alloh taolo Ramazon oyida roza ibodatini ado etishlikka muvaffaq ayladi. Unga yetkazdi. Uni bizga oson qildi. Unga muyassar qildi. O'zi qanoat berdi. Qo'limizdan kelgancha rozani tutdik. O'ziga shukr. Deb Ramazon hayitida ana shu ibodatga Alloh muvaffaq qilganligi uchun shukrona qilish ma'nosida erta tongdan yana ibodat bilan shukronaning belgisi bo'lgan amaliy shukrona bo'lgan ibodat bilan kunlarni boshlaydilar. Ikkita hayitning mohiyati shu. Ikkita ibodatga Alloh yetkazgani uchun ana shu ibodatni mukammal ado qilganliklari uchun shukrona ma'nosida nishonlanadigan kun. Buning mohiyatini, buning hikmatini har bir mu'min musulmon yaxshi anglab qo'yish kerak. Inna izhara surur fil-eidayn mandubun wa inna zalika min ash-shari'a fayajuzu at-tawsi'atu 'ala al-'iyali fil-a'yad mimma laysa mahdurun wa la shaghilun 'an ta'atillah. Hayit kunlari xursandchilikni izhor qilish bu mustahab amallardan. Alloh yetkazdi. O'zi yetkazgani uchun o'ziga shukr. Ibodatni qilishlikka Alloh muyassar aylad. O'zi qanoat berdi. Buyurgan ro'zasini tutdik. Deb banda ibodatni ado qilganligi uchun xursandchilik qiladi. Ibodatni ado qilganligi uchun, bandachilikni ado qilganligi uchun xursandchilik qiladi. Uning shariatga xilof joyi yo'q. Ana shu kunda, hayit kunlarida oilasiga nafaqasini kengroq qilish ham mandub amallardan hisoblanadi. Hayit kuni qo'li ochiq bo'lsin. Saxiy bo'lsin. Saxovatini birinchi oilasidan boshlasin. Boshqa kunlarga qaraganda yanada qo'li ochiq bo'lsin. Bu yaxshi amallardan hisoblanadi. والعيد يتضمن معاني سامية جليلة. Hayit kuni, hayit, عيد bayrami ulug' ma'nolarni o'z ichiga oladi. من حكم العيد ومنافعه العظيمة شهود جمع المسلمين لصلاة العيد ومشاركتهم في بركة الدعاء والخير المتنزل على جمعهم المبارك والبروز لرب العالمين إظهارا لفقر العباد لربهم وحاجتهم لمولاهم. عيد حيد كن حكمت لردن وأولوغ منفعت لردن بره katta jamoat eid namoz o'qiladigan namozgohga jam bo'ladilar. Namozgohda jam bo'ladilar. Eid namozini o'qishlik uchun. Ular eid namozini o'qib duoga qo'l ko'taradilar. Katta jamoat duoga qo'l ko'tarib murodlarini so'rasa, u duoda baraka bor. Chunki jamoatda o'zi baraka bor. Jamoatdagi baraka shu darajadaki kitoblarimizda keladi. Agar bir jamoat qo'lini ko'tarib duo qilsa, duoga qo'l ochsa, Alloh taolo birinchi imomning qalbiga nazar solar ekan. Ana shu imomning qalbida zarracha yaxshilikni ko'rsa, Alloh hammaning duosini qabul qilar ekan. Agar unda ko'rmasa,
shu jamoatning ichida bitta odamning qalbida zarracha yaxshilikni ko'rsa, hammaning duosi qabul bo'lar ekan. Jamoatning barakasi shu. Ana hayot kunida ana shu barakotdan umidvor bo'lgan holatda katta jamoat yig'ilib duoga qo'l ko'taradilar. O'zlarini Alloh taologa muhtoj ekanligini izhor qiladilar. Alloh taoloning buyrug'ini qildilar. Ramazon oyida qo'ldan kelgancha ibodatlarni qildilar. Bandalar "men ibodat qilib qo'ydim" demaydilar. Manmanlikka ketmaydilar. Ibodatdan keyin yana sajdagohga kelib, masjidga kelib ibodatni qilib Alloh taologa ojizligini ko'rsatib qo'llarini duoga ko'taradilar. Bu go'zal bir holat. Mana men qoyil qilib qo'ydim. 30 kun bir oy bekamni ko'z tutdim deb kibrga ketmaydilar. Chunki banda ro'zani Alloh taolo qanoat bermasa tuta olmaydi. Alloh taolo qanoat berdi, o'zi oson qildi, banda tutdi ro'zani. Qanoat bermasa tuta olmaydi. Chunki qanoatsiz odamlar tutilmayotganini ko'ryapmiz. Alloh qanoat beradi. Shu darajada bandasiga mehribonki, kunduzi yemoq ichmoqni uning zehnidan ko'taradi. Esimizga ham kelmaydi. Mana bugundan boshlanadi yemoq ichmoq. Bir hisobning bugun necha marta dasturxonning atrofiga o'tiramiz. O'zing roza tutishlikka muvaffaq qilding, o'zing qanoat berding, o'zing oson qilding. Bizlarga bugungi kunning yaxshiliklaridan, fazilatlaridan bergin deb duoga qo'l ko'taradilar. Ojizliklarini izhor qilib. ومن حكم العيد التواصل بين المسلمين والتزاور وتقارب القلوب وارتفاع الوحشة وانطفاء النار الأحقاد والحسد والتراحم والتعاون والتعاطف صفة المؤمنين فيما بينهم حيث كنني حكمت لردن بره مؤمن مسلمان لرني أرتستك صلة رحم ularning o'rtasidagi aloqani bog'lash. Mana katta jamoat yig'ildi. Mana shu masjidning atrofidagi mahallaning qavmi masjidga chiqib yig'ildi. Bundagi hikmat nima? Biz hammamiz bittamiz. Bir-birimizni ajratishning imkoniyati yo'q. Bizning o'rtamizni dinimiz aka-uka qildi. Bizning o'rtamizni dinimiz birodar qildi. Biz bitta safda turib bugun namoz o'qiymiz. Bitta safda turib Allohga iltijo qilamiz. Ularning o'rtasidagi rahim shafqat, ularning o'rtasidagi mehr oqibat ning yuzaga chiqishini ko'rsatadigan hayit. Hayit kuni, iyd kuni shunaqa kun. Mabodo ba'zi musulmonlarning o'rtasidagi kina kudurat agar ro'y bergan bo'lsa, ular kina kudratni yig'ishtirib qo'yadi, chetga surib qo'yadilar. 30 kun qilgan, bir oy qilgan ibodatim qabul bo'lmay qolmasin, Alloh qabul qilsin deb umid qilib, kina kudratni chetga suradilar. Agar shu namozgohga, shu hayit o'qiladigan masjidga haliyam kina kudrat bilan kelgan bo'lsa, uning ibodatida nuqson bor. Ana shu narsani qalbidan chiqarib tashlasin. Arazlashib yurgan mahalladoshlar bordir. Arazlashib yurgan qarindosh urug'lar bordir. Arazlashib yurgan quda andalar bordir. Bugun u narsalar unutiladi. Kim unutadi? Alloh ibodatimni qabul qilsin degan odam unutadi. Menga farqi yo'q degan odam unuta olmaydi. Allohning rahmatidan, marhamatidan umidi bor odam unutadi. Oxiratdan umidi bor odam unutadi. Mu'minlik, musulmonlik davosi to'g'ri bo'lgan odam unutadi.
Chunki musulmonchilikda arazlashish yo'q. Kina qudrat yo'q. Bir-biriga orqa qilib yurish yo'q. Innamal mu'minuna ikhwa. Alloh taolo albatta mu'minlar bir-birlariga birodardirlar dedi. Mu'minlar bir-birlariga birodardirlar deganda ikhwa degan kalimani ishlatganda bu shunday kalimaki bir ota-onadan tug'ilgan aka-ukalarga ishlatiladi. Qarang, boshqa kalimani Alloh ishlatmadi. O'zi aslida ikhvon bo'lish kerak edi. Alloh taolo ikhva degan so'zni ishlatdi. Mu'min musulmonlar bir-birlari bilan xuddi bir ota-onadan tug'ilgan aka-ukalardek bo'lishlari kerak degan. Shunday his qildikmi yo'qmi o'zimizni? Har kim o'ziga savol bersin. Ana shunday hissiyot ko'nglida joy olsa, unda kina qudrat bo'lmaydi. Sal tushing. Kibru havoga bormang, men demang. Shayton men degani uchun abadul abad Allohning dargohidan quvildi. Birgina men degani uchun butun toat ibodati kuyib ketdi. Hech xayr qolmadi, hech yaxshilik qolmadi. Allohning dargohidan mal'um bo'ldi. Abadul abad u men degani uchun musulmon odamga manmani yarashmaydi. Tarixdan saboq oladilar. Ulug'larning hayotlariga qaraydilar. Payg'ambarimiz alayhissalomning nevaralari Imom Hasan bilan Imom Husaynning o'rtalarida gap qochdi. Chunki ular ham inson. Bizga o'xshagan inson. Imom Husayn kichik yosh kichiklari. U kishining oldilariga kelib, siz kichiksiz. Akangizga uzr ayting dedilar. Shunda Imom Husayn aytdilar. Mayli men uzr aytaman, meni bitta narsa to'xtatib turibdi. Nima to'xtatib turibdi? Men Rasulullohdan, bobomdan eshitganman. Nimani eshitgansiz? Kim birinchi uzr aytsa jannatga birinchi o'sha kiradi. Men akam Hasandan oldin jannatga birinchi qadam qo'yishni xohlamayman dedilar. Hikmatni qarang. Bu xabarni Imom Hasanga olib borishdi. Ukangiz shunday dedilar deganlarida oyoqlarini qo'lga olib yugurib keldilar. Chunki ikkinchi xil fikr yo'q. Men Rasulullohdan eshitganman degandan keyin boshqa fikr qilinmaydi. Uning ixlosi muhabbati o'shanda bilinadi. Ukangiz shunaqa dedilar deganlardan keyin uchib keldilar va ukalardan uzr so'radilar. Katta uzr so'raydimi demang, hech qisi yo'q. Katta ham uzr so'rayveradi. Jannatga kirishlikdan umidi bor odam uzr so'raydi. Men birinchi jannatga kirayim degan odam uzr so'raydi. O'rtadagi chigillarni yeching. Hayotda unaqa fe'limiz, unaqa xislatimiz qolmasin. Bu fe'limiz agar bizda bo'lsa, oxiratga biz bilan ketmasin. Og'ir xijolatchilik bo'ladi. Payg'ambarimiz alayhissalom dedilar: "La yadkhulul jannata qati'ur rahim." Jannatga qarindosh urug'lari bilan aloqasini uzgan odam kirmaydi dedilar. Mana bu musibat. Bugungi kun ana shunday kun. Bosh egib boraveradi. Musulmon odam kamtarim bo'ladi. Mayli sizni haqorat qilib chiqarib yuborsin, mayli. Men Xudoning roziligi uchun kelganman. Allohning amri borligi uchun keldim. Bo'ldi, bir joyimiz kamayib qolmaydi. Uzr so'rash, men xato qilganman, meni kechiring, ayb menda o'tgan deyish bu fazilat. Bu insonni kamsitadigan narsa emas, uni ko'taradi qadrini. Bugungi kun ana shunday kun. O'zaro mehr, muruvvat, mu'min musulmonlar o'rtasidagi oqibat, shafqat kuni. Kelinlarimiz uylariga borib arazlab o'tirgan bo'lsalar, uni qaytarib kelinglar.
ular olib ketgan navaralarimiz bor, begunoh bolalar, ularni olib keling bayramda, hayitda ular uyiga kelsin, ularni ko'ngli o'ksib o'tiribdi u yerda. Ular tengi yosh bolalar uyida ota onasining bag'rida, bobo buvisining bag'rida, ular ham xohlaydi. U ne'matni ularga bering, qizg'anmang, baxillik qilmang, mehr bering. Man la yarham la yurham, kim rahm qilmasa unga rahm qilinmaydi. Rahm shafqatli bo'lsangiz sizga rahm shafqat qilinadi. Laysa minna man lam yarhamis sagir va yuqqir al kabir. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam dedilar: kim yoshlarga rahm shafqat qilmasa va yoshi ulug'larni ikrom qilmasa, u bizdan emas dedilar. U bizdan emas deganlari juda og'ir gap. Mening ummatimdan emas dedilar. Men uni tanimayman deganlar. Oxiratda borganimizda hamma Rasulullohga: "Ey Allohning rasuli, men ummatingizdanman. Meni shafoat qiling" degan baxtga musharraf bo'lib turgan paytda ularni men tanimayman dedilar. Mendan emas dedilar. Mana bu musibat. Bu ummatning qiladigan amali yoshlarga rahim shafqatli bo'ladi. Yoshi ulug'larga, yoshi ulug'larni nima ikrom qiladigan, hurmat qiladigan bo'ladi. Ana tasavvur qiling. Uyimizdan kelin ketib qolgan, 2-3 ta bolasi bilan. Biz boyagi yoshlarga rahm shafqatli bo'la oldikmi, yo'qmi? Payg'ambarimizning bu so'zlariga amal qildikmi, yo'qmi? Yo'q. Bizda shafqat yo'q. U go'daklar tirik yetim bo'lyapti. Yetimni boshini silash, yetimga muruvvat qilish, unga yaxshilik qilish, unga ehson qilish, yetimga azor bermaslik dinimizda qanday ta'kidlangan, qanday go'zal amal qatorlariga qo'yilgan. Endi oilamizdan tirik yetim chiqsa-chi, bu bizni o'ylantirmaydimi? عن أبي الدرداء رضي الله عنه سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ابغوني في الضعفاء فإنما تنصرون وترزقون بضعفائكم. أبو الدرداء رضي الله عنه dediler: من رسول الله صلى الله عليه وسلم eşittim. Şunday dediler: meni zaiflaringizning ichida izlang dedilar. Ey Allohning rasuli deb kim Rasulullohni izlab yurgan bo'lsa, meni zaiflaringizning ichida izlang dedilar. Men zaiflaringizning ichidaman dedilar. Zaiflarga yordam qo'lini cho'zgan odam Rasulullohni topadi. U kishining rizoliklarini topadi. U kishining muhabbatlariga erishadi. Chunki sizga Alloh taolo yordam berib turgan bo'lsa, sizga Alloh taolo rizq berib turgan bo'lsa, o'sha zaiflaringizning sababidan berdi dedilar. Bu rizqni men topyapman demang. Uyingizga kelayotgan rizq o'sha go'daklarning sababidan. Alloh menga yordam berdi demang. Yordam kelsa, bu yordam, bu mehribonchilik shu zaiflarning sababidan deng. Qarang, demak u zaiflarni biz xonadonimizdan chiqarib yuborsak, o'zimizga rizqning eshigini yopamiz. Yordamga muhtoj bo'lgan paytimizda Alloh taolo bizga yordamni bermaydi.
Nega xonadonimizdan zaiflarni haydaganmiz? U go'dakda nima ayb bor? U zaif u. Qarang. Qani endi umidvorlik? Shunday odamlarni bugun eshityapmiz, juda xursand bo'lamiz. Dedilar. Navarlarim ketib qolganida ancha bo'lgan edi. Qodamning oldiga bordim, uzr aytdim. To'g'ri tushundilar, navaralarni olib keldim. Uyda bayram bo'ldi. Ana shu kun hayit kuni. Musulmon odam har bir kunni hayitga aylantirishligi uchun imkoniyati bor. Ana shu kun hayit kuni. Siz faqat yilda 2 kun hayit demang. Ana shunday qilayotgan ishlarimiz biz uchun o'sha kun hayit bo'ladi. Birovga azor bersakchi, birovning uyini buzsakchi, qanday hayit? Bu aza kuni bo'ladi. Bir mu'min musulmonning oilasi buzilsa, bu ta'ziya kuni bo'ladi. Hamma shunaqa-ku demang. To'g'ri, bu so'zlarimizni oila a'zolarimizning ba'zilari eshitmayotgandir. Ularga kim yetkazadi? Ularga biz yetkazamiz. Ey onasi, qo'ying endi. Qo'ying. Bu yoqda gap ko'p ekan. Shu 2 yosh bir-biri bilan mosmi? Ular bir-biri bilan ahlmi? Bo'ldi, qo'ying. Bizning kunimiz o'tadi. Biz mehmonmiz. Nech kun kunimiz qolgan? Deb ozgina mulohaza qilsak bo'ldi. Ularga yetkazadigan biz. Achinib ketamiz. 2 yosh bir-biri bilan yaxshi. Yigitlar kelyapti, domla, men ajragim yo'q. Ayolim yaxshi, xudoga shukr, 2 bolam bor. Bularni tirik yetim qilib yo'q, deb yigitlar kelyapti. Onam bilan murosasi yo'q. Juda ko'p bu savol. Qanona kelin o'rtasidagi mojaro hozir 1 o'ringa chiqqan. 1 o'rin. Eng katta tashvishimiz bugun. Ularni yo'lga soladigan, ularga nasihat qiladigan kim? Kim? Oilaning rahbari nasihat qilsin. Oilaning rahbari ularni yo'lga solsin. To'xtang onasi. Qo'ying, rahim shafqat qiling. Desalar bo'ldi. Uzatgan qizlarimiz bor. Biz rahim shafqat qilsak, ularga ham rahim shafqat qiladilar. Deyish shunchalik qiyin. Lekin qaynonam gapni ko'p, qaynotam gapni ko'paytiradi. Qaynotamdan men xafaman, u kishidan men noroziman deb kelgan kelinni hali ko'rmadik. Qaynota yaxshi. Nega? Chunki oilalarning ishiga aralashmaydilar. Mana bu yomon. Mana bu yaxshi emas. Ba'zan ana shu narsa kerak. Ba'zan oilaning rahbari ya to'xta. Mening oilamda shuna narsa bo'lyapti. Deb aralashishlari kerak. Muhtarama ona muhtaram otani hurmatini qiladi. Chunki otani oilada mavqei bor. Oilada ota sulton bo'ladi. Oxirgi buyrug'ini sulton qiladi. Shunaqami bo'ldi. Gap to'xtatinglar. Yoshlar yashasin. Bir-biri bilan yaxshimi bo'ldi? Ota nasihat go'y bo'ladi. Ota nasihat qilmasa nasihatni kim qiladi? Bolalar ota-onaga o'rgata olmaydi-ku. Kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Payg'ambarimiz alayhissalom har biringiz ra'iyatidan mas'ul dedilar. Ra'iyati o'sha oilamiz. Qo'l ostimizdagilar bizning ra'iyatimiz. Undan mas'ul dedilar. U mas'uliyatni esdan chiqarmang. Demak, bu hayit kuni, iyd kuni qanaqa kun ekan? Agar ozgina tasavvur
deb biz paydo qila olgan bo'lsak biz baxtlimiz. Hayit kuni dillardagi chigillar yoziladigan, kina qudratlar unutiladigan, rahm shafqat qilinadigan, mu'min musulmonlar bir-birlariga mehribonlik qiladigan, saxiylar saxovat qiladigan, yo'qlarning holidan xabar oladigan, qo'ni-qo'shnilar bir-birlaridan xabar oladigan, qarindosh urug'lar xabar oladigan, mabodo yotib qolganlar bo'lsa ularni ziyorat qilinadigan kun. Hayit kuni ana shunday kun. Biz shuncha fazilatdan bebahra qolib, bugun hayotimiz boshqa narsalar bilan o'tyapti. Masalan, uyimizda bir kishi vaqt soati yetib dunyoni tark qilgan. O'tib ketgan. O'tib ketganiga ancha bo'ldi. 5 oy bo'lgan, 6 oy bo'lgan, 7 oy bo'lgan, boring 1 yil bo'lgan. Unga azob ochib, darvozani ochib qo'yib, biz podxohonlikka aylantiramiz bugungi kunni. Bugungi kunning fazilatlari bu yoqda qolib, bugungi kun fotiha kuni. Aylanadi. Hayit kuni qancha qiladigan ishimiz, qancha vazifalarimiz bor. Bugungi kunning qancha qo'lga kiritadigan nasibalarimiz bor. O'sha narsadan chetga surib tashlab, fotihaxonlik qilish uchun 3 kun darvozani ochib, ta'ziyaga kelgan odamlarni kutamiz. Ta'ziya 3 kun. Ta'ziya 3 kun. Hamma narsa dinimizda belgilangan. O'zimizcha o'zimiz shahar qurmaylik. O'zimizcha o'zimiz yangi din tuzmaylik. Bu din tuzilgan. U dinning egasi bor. Banda u dinga daxil qilishga haqqi yo'q. U dinning egasi insoniyatga nozil qilgan zot dinida, shariatida ta'ziyani 3 kun qilgan. Bo'ldi. Mana bu narsani bugun endi odamlarimiz ham ancha tushunib qolgan. Ochmasam, darvozani ochib qo'ymasam qanaqa bo'lar ekan? Nima bo'lar ekan? Shu bilan yana ketaveramiz. Mustaqillik bo'lganimizga 27 yil bo'pti. 27 yil. 27 yildan beri biz dinimizni o'rganamiz. Dinimizni o'rganish uchun keng imkoniyatlar berildi. Keng imkoniyatlar ochildi. Kitoblarimiz qo'limizga tegdi. Kitoblarni hamma o'qiydigan bo'ldi. Faqat olimlar emas, hamma xonadonlarimizda kitoblarimiz bor. Ta'ziya mana 3 kun ekan. Bo'ldi. Bo'ldi, ish bitadi shu bilan. Demak, Alloh taolo ana shunday muborak hayit kuniga yetkazdi. Omonligida, tinchligida, bu kunning yaxshiliklaridan Alloh hammamizni nasibador aylasin. Eshitganlarimizga, bilganlarimizga amal qilib, ikki dunyoning baxtiga, saodatiga Alloh musharraf aylasin. Bunday kunlarni ko'pini ko'rmoqligimizni Alloh hammamizga o'zi nasib aylasin.